mana hozir ona tili adabiyot darsi bo'lyapti darsimizda majburiy asarlardan o'tkir hoshimovning dunyoning ishlari kitobi o'qilmoqda hamma hozir kitob o'qib ustozimiz birma bir bergan o'quvchilarning savollariga javoblar berib darslarni sifatli darajada o'tib beryapti mening maqsadim toshkent davlat alisher navoiy universitetiga til va adabiyot universitetiga grant asosida o'qishga kirish va bu maqsad uchun men astoydil harakat qilyapman barchaga omad baytul hikma akademiyasi zo'r haftaning yakshanba kuni bo'lishiga qaramasdan baytul hikma akademiyamizda darslar davom etmoqda bugungi kunda biz o'tkir hoshimovning dunyoning ishlari asarini o'qimoqdamiz bundan tashqari baytul hikma akademiyasi o'qituvchilari tomonidan abituriyentlarimizga sifatli ta'limlar berib kelinmoqda baytul hikma akademiyasi eng zo'r